Assalomu alaykum chorva havosi obunachilariga. Chorva havosi uchun maxsus studiya. Bugun hafta kuniga payshanba, 6-oktyabr 2022-yil. Bugungi sotuvda 4 ta ajinchamiz, 2 rossiyskiy parvoz sigirimiz bor. Mana shu ajinchamizdan boshlaymiz. Eston 6 oylik bo'ldi jonivor. Kichkina shoxlari bor. Mana kalla qismlarini ham ko'rinishi jonivor. Onasi 30 litr sut beradi. Birinchi qorini bollari. Bellaridan ham ko'rinishlari. Bo'ylari shu 1.20. Nari beri atrofida chiqadi jonivor bo'ylari. Narxiga 7.5 million so'm so'rayapmiz, ozgina kami bor, kelishtirib beramiz. Hurmatli obunachilar, mana yelanchalari ham. Oq yelan, oq so'zga jonivor. Tüp sigir qoladigan odamlarga va shu zo'r narsa. Orqalari ham karobka. Ularga ahamiyat beringlar jonivorga berlari mana. To'rt oyog'i ham baqot buqajon oyoqlariga o'xshaydi jonivor. Narxiga 7.5 million so'm so'raymiz, ozgina kami bor. Semeshinli semental onajilimiz. Onasi rossiyskiy, otasi semental. Choy-choydan sal o'tgan onajinchi. Bo'ylari shu 1 metr atrofida. Bel qismlarining ko'rinishi, oyoqlari. Mana yelanchalari jonivori bo'ladigan narsa. Narxiga 4.5 million so'm so'raymiz, ozgina kami bor. Kalla ko'rinishlari ham jonivorlar asa bo'ladigan narsa. Narxiga 4.5 million ozgina kami bor. Rossiyskiy qunajinchamiz. Fermadan chiqqan. Doinoy birka. Kichkina shoxlarini unni bor. Yeb ichishlari, tanazorlari sog'ini. Kallalarga ahamiyat beringlar. Dumaloq kallalar jonivor. Bunimiz 4 oylik bo'lgan onajinchi. Bo'ylari shu 1.10 nari beri atrofida chiqadi. 10-chamiz. Yelanchalari ham so'skalari uzun jonivor. Olib sigir qilgan odam maza qiladi. 10-chamiz. Shved 10-chamiz. Ozgina ovqatdan qoqilgan. O'zi zavodskoy to'qol tabiiy. Sichqon teri, qora tumshoq, qora tuyoq jonivor. Kallalarining ko'rinishlari juda chiroyli. O'zi og'riqlari bor boshlarida ham mana. Cho'kkachalari ham bor jonivor. Mana yelanchalari buni ham. Yelanlari ham ajoyibda. Narxiga kelasiga 5 milliondan 10 million so'rayapmiz. Ozgina kami bor. Kelishtirib beramiz hurmatli obunachilar. Hamma molimizni etilishidan kami bor. Xudo xolisa dastavkalarini qilib beramiz. Rossiyskiy parvoda bog'ozimizni birinchi qoringa. Yeb ichishlari, tanjonlari sog'. 6.5 oylik bog'oz. Yeni qismlar, so'skalari ham damskiy balchika jonivor. Kikurey. Kikurey qimmatli obunachida. Narxiga 15 million so'm so'raymiz. Rossiyskiy parvoda sigirimiz. Ikkinchi qoringa tug'adi. 15 litr sutga bahorga beramiz. Birinchi qoringa 15 litr bergan jonivor. Bel qismidan ko'rinishlari ham. Sigirimiz. Bunga ham 15 million so'm so'raymiz. 7 oylik bo'lgan bu. Hurmatli obunachilar, yelanlari ham zapaskalari bor, ko'p jonivor, 2 qarz zapaskasi ham. Bularga 15 million so'mdan so'rayapmiz, ozgina kami bor. Jonivorlar oldi qismidan ko'rinishlari mana kallalari. Juda chiroyli. Kelishgan narsalar ikkalasi ham. Yo'q,
Mana bu najinchalarimiz kallaklari. Toza rossiyskiy poroda bu najinimiz. Bu sementni otasi semental, onasi rossiyskiy. Bu najinchamiz, eston najinchamiz. Siz kelishgan chiroyli narsalar. Hurmatli obunachilar, mollarimiz Toshkentda. Toshkent bo'ylab dastavkasi tekin. Voha viloyatlarga kelishilgan holda qilib beramiz. Nomerlarimiz 99lik kodi bilan 870 66 87 97lik kodi bilan 764 36 36. Bemalol telefon qilib murojaat qilib olasizlar.